Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sovg'a qidirganlar bo'lsa, biz bugün Rizo sovg'alar do'koniga keldik. Mana bu yerda barcha turdagi sovg'alarni bemalol xarid qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor. Kirishimizda chap tarafga bo'lim suvenir, o'rtadagi esa yumshoq ayiqchalar, katta kichiklari bor. O'rtadagi yo'lakchamizda gullar joylashgan va o'ng tarafdagi yo'limizda esa Qur'oni Karim va islomiy kitoblar nabullari joylashgan azizlar. Mana endi narxlari arzon narxlarda. Aytaylik, islomiy kitoblarimiz Hilol nashriyoti bilan hamkorlikda, o'sha Hilol nashriyotidan nechib bo'lsa, bu yerda ham xudo xohlasa shu narxlarda. Mana bunday misvak, tasbih, islomiy sovg'alarimiz, joy namozlarimiz ham bor. Aytib o'tganimizdek, bu tarafta gul, asvinelarimiz, yuqori tarafda esa devor uchun maxsus oyatlar tushirilgan ramkalarimiz ham mavjud. Agar o'z yaqinlariga buket sovg'a qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana yuqori tarafda buketlarimiz har xil turlaridan ilib qo'yilgan, katta, kichik, o'zingizlarning didingizga mosini tanlab olsangiz bo'ladi. Xo'p, ana endi do'konning ichki tarafiga o'tib ko'ramiz. Mana suvenirlar ham, assortimentlar juda ko'p. Yuqori tarafda lampalarimiz mana. Endi yoshlar uchun alohida bo'limlar mana. O'yinchoqlarga o'tadigan bo'lsak, chaqaloqlar uchun alohida bor mana bu bo'limda. Bu yerda mana 5 yoshdan 10 yoshgacha tortib bolalar uchun mashina o'yinchoqlari, pultlik, pultsiz, elektronika va yuqori tarafda qo'g'irchoqlar mana. Mana past tarafda mayda turdagi o'yinchoqlar. Xullas, sizlar aytib o'tganimizdek, barcha turdagi sovg'alarni topasizlar. Mana yosh bolalar uchun mana bu turdagi mashinalar, samokatlar va toychoqlar va bu yoqda eshaklar ham bor. Endi agar sizlarga bularni narxi muhim bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanallarimiz bor yoki telefon raqamlarimiz yozib qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Bu bo'limda teddi ayiqchalar, bu bo'limda tug'ilgan kun marosimlar uchun kerakli bo'ladigan har xil aksessuarlar. Mana zarli mushaklar va ayiqchalar. Azizlar, bular haqida sizlarga batafsil ma'lumotlar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlar yozilgan. Bemalol qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi. Mana. Sizga qanaqa sovg'a kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavkalari mavjud. Telefon qilaverasizlar.